Chaqaloqlar terisidagi tuklarni olish mumkin emas. Chaqaloqlar terisidagi tuklar sizni mushukni tepganingiz, kul ustiga o'tirib olganingiz, ko'p piyoz yeganingiz, homiladorlik vaqtida sochingiz olganingiz bilan bog'liq emas. Bu normal holat. Bolalarning terisidagi sochlarni olish uchun, tezroq to'kish uchun eski uyi tuprog'ini olib, undan mana suvga eritib cho'miltirish mumkin emas. Kulga belash mumkin emas, tuproqga belash mumkin emas. Ona sutini sog'ib teriga tashab, ularni massaj qilib olib tashlash mumkin emas. Depilyatsiya qilish mumkin emas, britvada olish mumkin emas. Hammada bo'ladi bu. Kimlardadir vaqtli to'kilib ketadi, kimlardadir kech. Oy kuniga yetib tug'ilgan, ya'ni 9 oyda tug'ilgan bolalarda tezroq to'kiladi. 9 oydan vaqtli tug'ilgan bolalar, 8-8,5 oyda tug'ilgan bolalarda bu uzoqroq vaqt saqlanib qolishi mumkin. O'rtacha 2 haftadan 1 oygacha to'kilib ketadi. Ba'zi bir holatlarda uzoqroqga cho'zilishi mumkin. Shunda ham bu kasallik bu hisoblanmaydi. Hurmatli ota-onalar, 99.5% holatlarda o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketadi, o'zidan izam qoldirmaydi. Faqatgina 0.5% dan kam holatlarda dermatologik va asosan endokrinologik gormonal o'zgarishi bor bolalardagina saqlanib qoladi. Buni davolash kerak, lekin 99.5% holatlarda davolash talab qilinmaydi. Ko'pchilik ota-onalar bularni terishi natijasida yoki bo'lmasa даже depilyatsiya qilib britvada oladigan ota-onalar ham bor ekan. Bunaqa qilish natijasida bolaning terisiga infeksiya tushirib qo'yishadi. Bolaning terisini, mayin terisini jarohatlab qo'yishadi.